Akalar, biz uddaladik. Иголка ni olmayman qo'limdan. Yaxshilab ko'ring. Uchi haqiqatdan ham o'tkir. Ko'rdingizmi? Mana barmog'im, mana иголка. Eshigimiz pivot sistemada ochilib yopiladi. Judayam yengil. Bundan ortiq isbot bo'lmasa kerak. Иголка ni uchini ko'ryapsiz, a? O'tkirlangan полуавтомат simi. Mana shu o'tkir tarafini telefonni ushlab turing. Mana shu o'tkir tarafini barmog'imga qo'yaman. Bu tarafini esa eshikka qo'yib, eshikni itaraman. Agar eshigimiz ochilsa, xuddi qay darajada yengilligini his qilasiz. Xo'p, ko'rinyaptimi?